Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Ulug'bek. Malika bozori A15 do'kondan videomizda. Mana shu bizning telefonlar ancha muncha sotilib ketdi. Ancha kam qoldi. Eski o'tgan kungi videolardan ko'ra ancha kam qoldi telefonlarimiz. Mana ko'rib turganingizdek, SE'lardan tortib 15 Pro Maxlargacha bor telefonlarimiz. Bugun shular narxlari bilan и рассрочка bilan tanishtirib o'taman. Qanday bo'lmasam ketdi. Bizani Telegram kanalimiz iTrend UZBga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda har xil yangi telefonlar narxini qo'yib boramiz. 12 mini masalan, XS Max, 11 Pro, mana arzonlardan qo'yib boramiz. Qo'limdagi telefonni narxini ham o'sha yerdan o'tib bilib olsanglar bo'ladi. Xo'sh, birinchi bo'lib ko'rsatgan telefonim iPhone SE 2020. 76 ёмкость, 64 tali, идеальный holatda turibdi. Коробка lari yo'q. Narxini 110 dollar qilib beramiz. Manimcha, hech qayerdan bunaqa narxlarga topa olmaysizlar. Bular naqdga, bular variantga chiqazilmaydi. Keyingi modelimiz iPhone 12 mini. 84 ёмкость, 128 talik, идеальный, hech qayerda alishmagan, hamma yog'i родной, o'ziniki. 215 dollar qilib beramiz ushbu telefonimizni. Buni boshiga 80 dollar bilan рассрочка ga olsanglar bo'ladi. Keyin ikkita XS Maximiz bor. XS Maxlar. Bunisi 170 dollar bo'lyapti, bunisi 160 dollar bo'lyapti. Bu 256 99, batareyasi alishgan, orqa стекло singan. Bu 64 talik, 71 ёмкость, hamma yog'i o'ziniki. Родной. Keyingi modelimiz XR, bitta dona qoldi. Bundan ham ko'p edi, sotilib ketdi. 100 ёмкость li, 256 taliklari ham bor edi. 64 78 ёмкость ligi qolgan. Buni narxi 170 dollar bo'lyapti. Ulgurib qolinglar. Коробка si bor, идеальный, hech qayerda alishmagan. Keyingi modeli iPhone 11lar. Bulardan ham ancha kam qolibdi. 8 ta edi, 4 ta dona qolibdi. 11 64 71 ёмкость li, 11 128 78 ёмкость li. Bularni o'rtacha narxi 170 dan 220 dollargacha bo'lyapti. Boshlang'ich to'lov bularga 80 dollar bo'lyapti yoki 1 million so'm. 1 million so'm berib ushbu telefonlarni рассрочка olib ketsanglar bo'ladi. Keyin bizda bitta bunaqa telefon ham bor. Google Pixel Fold modeli. Ko'rib turganingizdek, noodatiy telefon. Bundoq qilsanglar, katta ekranga aylanadi. Ko'rib turganingizdek. Juda ham ingichka. Kameralari ham zo'r. Hamma Fold telefonlar ichida eng zo'r kamera manimcha shunda bo'lsa kerak. Pixel telefoni mana. Ichi piksel bo'lib yotibdi, faqat planshet. Bundoq yopasizlar, planshetga aylanadi. Mana bunaqa joyida singan joyi bor, o'shaning uchun narxi arzon. 299 dollarga beraveramiz. Ulgurib qolinglar. 12 ga 256 talik. Keyingi modellarimiz 11 Pro'li. Bulardan ham ikki dona qolibdi. 64 256, ikkalovi ham коробка li, 240 dollardan qilib beramiz. Bularga boshlang'ich to'lov 90 dollar bilan olib ketsanglar bo'ladi. 12 oygacha ham qilib beramiz. И boshlang'ich to'lov shartlari oson. Pasport kerak bo'ladi, boshlang'ich to'lov kerak bo'ladi, MIBdan qarzdorliginglar bo'lmasligi kerak bo'ladi. Pastda nomerlarimiz bor. O'tib telefon qo'ng'iroq qilib bizlar bilan bog'lansanglar bo'ladi. Telegram kanallarimizni ham qoldirganmiz. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi model 11 Pro Maxlar. 260 dollarga 270 dollar bo'lyapti. Bularni ikkalovi ham boshlang'ich to'lov 100 dollar. Mana родной, hamma yog'i o'ziniki. Buni orqa крышка si alishgan, original, zo'r qilib qo'yilgan, sezilmaydi. Любой usta ko'rsa ham sezolmaydi. Keyingi model iPhone 12 Pro Maxlar. Bulardan ham kam qolibdi. 315 ga 256 talik, 76 ёмкость ligi bor, qora. Mana bu yerda sal kichkina singan. И 340 dollarga 128 talik, 73 ёмкость, hamma yog'i o'ziniki bor. Родной, ideal. Mana bularga boshlang'ich to'lov 130 dollar bilan 12 oygacha ham xarid qilsanglar bo'ladi. Keyingi modeli iPhone 13 larni o'zi, 13larimizdan ham kam qolibdi. Mana 13 oqi, 13 ko'ki 370 dollar bo'lyapti bular. LLA region, chet eldan kelgan, hali bu O'zbekistonda ishlatilmagan, идеальный turibdi. Xohlasanglar, 4 ta sikl, 4 marta zaryadka bo'lgan, batareya ёмкость i 100, 1.8 talik bor. Buni narxini 470 dollar qilib beramiz. A mana bularni, bularni 370 dan beramiz. iPhone 14 o'zi ham bor. 13 dan почти hech qanaqa farqi yo'q. 380 dollar qilib beramiz. Коробка li, 85 ёмкость. Идеальный holatda turibdi. Do'konda garantiyalari ham mavjud. 60 kun garantiya beramiz. Keyingi model 13 Pro'larimiz, bulardan ham kam qolgan ancha. 82 ёмкость 1.8, 84 ёмкость 1.8, green, ko'k, qora ranglaridan bor. Ushbu telefonlarimizni narxi 450 dollar bo'lyapti. Bularga boshlang'ich to'lov 150 dollar asosida o'sha рассрочка ga qilib beramiz. 3 oydan 12 oygacha qilib beramiz. O'sha aytganimdek, pasport kerak bo'ladi, boshlang'ich to'lov, MIBdan qarzdorliginglar bo'lishi kerak emas bo'ladi. Идеальный holat turibdi 13 Pro'larimiz. 14 Pro'lari ham bor. 570 dollardan qilib beramiz. 1.888, 1.886. Bularga boshlang'ich to'lov 200 dollar. Keyingi modellarimiz 13 Pro Max'lar. Bulardan ham hamma modelimizdan kam qoldi. Ulgurib qolinglar. Kanalimizga o'tib obuna bo'lib kuzatib boringlar, chunki telefonlar juda ham tez sotilib ketyapti. Xo'sh, 13 Max'larga kelgan bo'lsa, eng arzon 480 dollardan boshlanadi. 480 dollardan 540 dollargacha bo'lyapti. Mana 480 ga mana buni qilib beramiz. Korobkali 75 ёмкость 256 tali идеальный. Chaqa-chuqa umuman yo'q, qirilgan joyi umuman yo'g'ini qilib beramiz. 480 ga boshlang'ich to'lov bularga 180 dollar bo'lyapti 13 Pro Max'larimizga. 180 berib, mana shu 5 talovini variantga olsanglar bo'ladi. 82, 85, 83 ёмкость, ёмкость balandlari ham bor. Korobkali, без korobka. Почти hammasi bizda korobkali. Keyingi modelimiz 14 Pro Max. Sizlarga idealini ko'rsataman. 87 ёмкость, korobkali, 1.8 LLA, qora rangli, мужской rang, такой идеальный holatda turibdi. Narxini 580 dollar qilib beraman. Ulgurib qolinglar. 580 ga korobkali идеальный 14 Max olasizlar. Buni boshlang'ich to'lov 200 dollar bilan рассрочка ga ham qilib beramiz. 14 Pro ni narxida olasizlar. Keyingi modelimiz xuddi shunaqa 14 Pro Max, faqat holati yomon, qirilgan chizilgan joyi ko'p. 82 1.8 korobkali. Buni narxini 510 dollar qilib beramiz. Ulgurib qolinglar. Keyin 2.15 Pro Max'larimiz ham bor. 256 91 Ja region, 256 VNA 100 ёмкость li. Bularning narxini buni 830 dollar qilib beryapmiz, buni narxini 920 qilib beryapmiz. Ikkaloviga ham boshlang'ich to'lov 300 dollar berib, рассрочка ga xarid qilsanglar bo'ladi. Mana shu bizning telefonlarda tez narxi bilan tanishtirib o'tib ketdik. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. E'tiborli uchun rahmat. Bizning kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar.